Assalomu alaykum hurmatli fuqarolar, aziz vatandoshlar. Buloqboshi tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan muttasaddi idoralar hamda keng jamoatchilik bilan hamkorlikda huquqbuzarlik va jinoyatlarni barvaqt oldini olish, mahallalarda, jamoat joylarida va ko'chalarda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash, jamiyatimizda huquq-tartibotni mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechasi kunduzi tadbirlar olib borilmoqda. Buloqboshi tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha tadbirlar muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalaridan kelib chiqib 2021 yilning 29 noyabr kuni qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasi talablari asosida mahallada jinoyatchilikka qarshi kurashishning fuqarobay, mahallabay, xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida tashkil etilmoqda. Ruxsatingiz bilan 2022 yil 5 oy davomida tuman hududida sodir etilgan jinoyatlar haqida hisobot bersam. Jumladan o'tgan yilning hisobot davrida tumanimizda jami sodir etilgan jinoyatlar 128 tan tashkil etadi. Mazkur jinoyatlarning 49% yoki 38.8% bevosita ichki ishlar xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar davomida aniqlangan jinoyatlarni tashkil etadi. Bularga misol qilib ekstremizm bilan bog'liq 10 ta, giyohvandlik bilan bog'liq 7 ta, qurol aslaha bilan bog'liq 1 ta, hujjatlarni soxtalashtirish bilan bog'liq 4 ta, mablag'larni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq 7 ta, qimor o'yinlarini tashkil qilish bilan bog'liq 2 ta, soxtakorligi bilan 7 ta, poraxo'rlik bilan bog'liq 2 ta va boshqa turdagi jinoyatlar 8 tani tashkil etadi. Shu bilan birgalikda nomusga tegish, og'ir tan jarohat yetkazish, talonchilik va tovlamachilik kabi og'ir jinoyatlar sodir etilishiga tuman hududida yo'l qo'yilmadi. Keng jamoatchilik va muttasaddi idoralar bilan hamkorlikda olib borilayotgan tadbirlarga qaramasdan ba'zi hududlarimizda jinoyatning ayrim turlarini oshishlar kuzatildi. Jumladan, firibgarlik jinoyati 5 taga, ya'ni 15 tadan 20 taga, bosqinchilik jinoyati 1 taga, ayollar jinoyati 1 tadan 6 taga ortib ketishiga yo'l qo'yildi. O'tgan davrda jinoyat ko'chasiga adashib kirib qolgan 93 nafar fuqarolarimizning 54 nafari ijtimoiy foydali mehnatga jalb etilmaganligi, 5 nafari voyaga yetmaganligi, 6 nafarini ayollar, 38 nafarini yoshlar tashkil etadi. Shu bilan bir qatorda shuni ta'kidlab o'tish lozimki, tuman hududida jinoyat sodir etganlarning 72 nafari bevosita Buloqboshi tumani fuqarolari bo'lsa, 21 nafari viloyatning boshqa hududidan kelib, tuman hududida jinoyat sodir qilgan shaxslarni tashkil qiladi. Hurmatli fuqarolar, albatta Buloqboshi tumani ichki ishlar xodimlari tomonidan o'tgan 5 oy davrida sodir etilgan jinoyatlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib, bugungi kunda biz oldimizga aniq maqsadlarimiz qo'yib olganmiz. Jumladan, biz tuman hududida jamoat tartibini saqlash, xavfsizlikni ta'minlash borasida faoliyatimiz samaradorligini oshirishimiz uchun bevosita keng jamoatchilik bilan hamkorlikda quyidagi jinoyat turlari, ya'ni firibgarlik, bezorilik, voyaga yetmaganlar va ayollar o'rtasidagi jinoyat va huquqbuzarliklar profilaktikasi hamda mansabdorlik bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlarni keng qamrovli profilaktikasini amalga oshirib, ushbu toifadagi shaxslar bilan fuqarobay, mahallabay, xavfsiz xonadon va xavfsiz hovli tamoyili asosida ish tashkil qiladigan bo'lsak, kelgusida faoliyatimiz yanada samarali bo'ladi. Shu bilan bir qatorda ta'kidlab o'tishimiz lozimki, tuman hududida 3-chi sektor rahbari bo'lib, menga 9 ta mahalla biriktirilgan. Mazkur mahallalar hududida jami 40733 nafar fuqarolar istiqomat qiladi. Ularning 21716 nafarini ayollar, 19017 nafarini esa erkaklar tashkil qiladi. Sektor va mahallalar kesimida doimiy ravishda uchrashuvlar, sayyor qabullar, tibbiy ko'rik, sport va boshqa ma'naviy ma'rifiy tadbirlar doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda o'tkazilayotgan uchrashuvlarda aholini bevosita og'ir sharoitda yashayotgan aholini muammolari, shu jumladan boshqa ijtimoiy masalalar ham muttasaddi idoralar bilan birgalikda hal qilib kelinmoqda. O'tgan davrda mahallalar olib borilgan o'rganishlar natijasida jami 402 nafar huquqiy, ijtimoiy va moddiy yordamga muhtoj yoshlar aniqlanib, ularning 53 nafari ishga joylashtirildi. 55 nafariga o'zlarini tadbirkorliklarini boshlashi va o'zlarini ustida ishlab turmush darajasini oshirishlari uchun kredit va subsidiyalar ajratib berildi. 56 nafariga moddiy yordamlar ko'rsatildi. 7 nafari turli mutaxassisliklarga, ya'ni kasb hunarlarga o'qitildi. 32 nafari ta'lim kreditlari to'lab berildi. Shuningdek, sektor kesimida 675 nafar ayollar orasida
Örgənişlər nəticəsində 1-ci basqışda 149 nəfər, 2-ci basqışda 526 nəfər ayollarının ictimai, iqtisadi və hüquqi yordamga muhtaç olan qatlama anıqlanıb, onlara əməli yordam göstərildi. Bu kabi tədbirlər tumanımız hududundakı barcha sektorlərdə və məhəllələrimizdə əməli aşırılmaqda və hüquq buzarlıqlarının cinayətlərinin olduğunu oluşdu. Uşbu tədbirlərimiz özünün samarasını vermaqda. Şu bilan birgəlikdə, öz üyünü, özün əsrı, tamayil əsasıda, hər bir fuqara özün xoşarlıqını aşırılgan halıqda turmuş tərzini həmkarlıqda əməli aşırar ekən, biz kelgüsüdə əlbəttə işarəmiz, tuman hudududa cəmaat tərtibini saxlaş, həfsizliqini təminləşki, icabi nəticələrə erişəmiz. İtibarlıqlar üçün rəhmət.